mamlakatimizda onalar va bolalar salomatligini asrash, ta'minlash ishlariga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. Aynan o'tgan yili Qarshi shahrida ona va bola markazining bunyod etilishi ham ana shu fikrlarimizning yorqin isbotidir. Ushbu markazda albatta sog'lom bolalarning dunyoga kelishi va ularning keyingi parvarishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Aynan ushbu markazda bugungi kunda 200 o'rinli perinatal markazi, 200 o'rinli shahar tug'ruqxonasi, 50 o'rinli skrining va reproduktiv markazlar bir joyning o'zida jamlangan. Biz bugungi ko'rsatuvimizda aynan ushbu markazda onalar va bolalar salomatligi yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritamiz. Qarshi shahrining Otchopar mahallasidagi 3,9 gektar maydonda 71,6 milliard so'mlik mablag' evaziga yangitdan qad rostlagan ushbu ulkan inshoot bugun haqiqatdan-da onalar va bolalar salomatligini asrash uchun xizmat qilayotgan eng muhim tibbiyot muassasalaridan biriga aylandi. Filialda birlamchi bo'g'in muassasalari bilan hamkorlikda o'smir qizlar, ayollarning reproduktiv salomatligini muhofaza qilish, sog'lom onalikka tayyorlashdan boshlab homiladorlikda antinatal parvarish, skrining, tug'ruq va keyingi ona va bola parvarishi jarayonlari bir joyning o'zida olib boriladi. Filialning barcha bo'limlari va tug'ruq zallarida zamonaviy jihozlar va uskunalar o'rnatilgan. Mazkur majmuada joylashgan skrining va perinatal markazlar bugungi kunda ilgari aniqlash imkoniyati mavjud bo'lmagan yoki uzoq vaqt talab etilgan xavf omillari yoxud irsiy kasalliklarni erta aniqlash, oldini olish uchun zarur bo'lgan uskuna va jihozlar bilan ta'minlangan. Oilalarda, xonadonlarda chaqaloq dunyoga kelganda barchaning ko'ngli quvonchga, sevinchga to'ladi. Har bir ota-ona avvalambor o'z farzandining sog'lom bo'lib dunyoga kelishini istaydi. Albatta, tug'ruqdan oldingi jarayonlarda skrining tekshiruvlari chaqaloqning sog'lom dunyoga kelishini ta'minlab beruvchi eng muhim jarayonlardan biridir. Biz markazdagi ona va bola skrining bo'limidamiz. Mening oldimda ayni paytda ona va bola skrining bo'limi, genetik laboratoriya bo'limi boshlig'i Zafar aka Ismatov turibdilar. Endi Zafar aka aynan mana shu sog'lom bola, sog'lom chaqaloq dunyoga kelishida skrining amaliyot jarayonlari olib borishning qanday bir jihatlari bor? Skrining bo'lim faoliyati prezidentimizning 296-qarori bilan 3 ta markazni birlashish natijasida skrining bo'lim faoliyati yanada kengaydi. Bu skrining bo'limida hisobga olingan homiladorlarda 3 ta trimestrda UZI va biokimyoviy tekshiruvlar o'tkaziladi. Bunda birinchi trimestr 11-13 haftaligida, ikkinchi trimestr 16-20 haftaligida, uchinchi trimestrda 28-32 haftaligida UTT ko'rigidan o'tkaziladi. Homiladorlarda UTT tekshiruvidan, skrining tekshiruvidan o'tkazishdan asosiy maqsad homilada nuqsonlarni erta aniqlash va bartaraf etish. Tumanlarda ham tashkil etilgan prenatal skrining kabinetlari bor. O'sha muddatlarda o'tishi va 11-13 haftaligida viloyat skrining bo'limiga kelishi va bunda PAP analiziga bunda xromosom kasalliklarini erta aniqlanadi. Ikkinchi trimestrda 16-20 haftaligida ham biokimyoviy tekshirishlar o'tkazilib, bunda alfa fetoprotein va xoriyana gonadotropin gormonlariga tekshiruvlar o'tkaziladi va bunda ham shu xromosoma kasalliklari Down, Edwards, Patau, Turner kasalliklariga tekshirilib, xulosalar beriladi. Demak, biz ayni paytda neonatal laboratoriya xonasi oldida turibmiz. Endi bu yerda qanday tekshiruvlar amalga oshiriladi? Neonatal laboratoriya xonasida neonatal va prenatal skrining tekshiruvlari o'tkaziladi. Bunda bizda chaqaloqlarda fenilketonuriya va tug'ma gipotireozga analizlar olinadi. Chaqaloqlar tug'ilgandan hayotining 3-4 sutkasida tovonchasidan qon olinib, tug'ma gipotireoz va fenilketonuriya kasalliklariga ommaviy tekshiriladi. Endi bu kasalliklar qanday kasalliklar hisoblanadi? Shu haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz. Bu kasallik asosan irsiy kasalliklar hisoblanadi. Qalqonsimon bez funksiyasi yetishmovchiligi natijasida tug'ma gipotireoz kelib chiqadi. Fenilketonuriya kasalligi esa organizmdagi aminokislotalarning, ya'ni fenilalanin aminokislotasining oshib ketish natijasida
ushbu kasallik kelib chiqadi va bu kasalliklarga bu yerda tekshirilgandan keyin bizlar hisobga olingan chaqaloqlarni bolalar dori darmonlar bilan oziq ovqatlar, kashalar bor. 18 yoshgacha bepul ta'minlanadi bu. Qolaversa tug'ma gipotireoz kasalliklarda Eutrox dori preparati ham bu ham davlatimiz tomonidan bepul ta'minlanib kelmoqda. Finlandiya davlatida ishlab chiqarilgan apparatimiz mavjud bo'lib, bunda chaqaloqlarda va homiladorlarda to'liq gen va xromosoma kasalliklarini tekshirish imkoniyatimiz mavjud. Bugungi kunda aynan yosh kelinlarda uchraydigan, yuzaga keladigan turli irsiy kasalliklarning oldini olish uchun skrining tekshiruvlarga qay darajada bugun jiddiy qarashmoqda? O'tgan yil 9 oyga nisbatan bu yil skrining tekshiruvdan o'tgan homilador ayollar soni jihatdan ancha ko'paydi. To'liq qamrab olishimiz natijasida tug'ma nuqsonlar ham ko'plab aniqlanmoqda. O'tgan yilga nisbatan. Mana bu yilgi statistikani solishtiradigan bo'lsak, viloyatimizda 2000 ga yaqin tug'ma nuqson aniqlanib, bartaraf etildi. Bu degani 2000 ta nosog'lom bola tug'ilishining oldi olindi demakdir. Hozirgi kunda o'sha xromosoma kasalliklaridan eng ko'p uchrayotgan Down kasalligi uchramoqda. Biz statistikada solishtirib ko'rganimizda haqiqatan ham o'sha katta yoshdagi tug'ruqlarda shunaqa Down kasalliklari uchrashi aniqlanmoqda. Bu Down kasalligining asosiy omili irsiyat. Hozirgi kunda gripp kasalliklari, Coviddan keyingi asoratlari natijasida ham bu Down kasalliklari tug'ilishi biroz ortgan. Oldin skrining markazi, perinatal markaz, reproduktiv markaz alohida bo'lgan. Bu juda katta qiyinchiliklarga sababchi bo'lar edi. Mana bu hozir 2000 ga yaqin bejizga aniqlanmayapti bu, chunki integratsiya tumanlar bilan uzviy bog'liqlik bo'lganini hisobiga markaz faoliyatini, natijasini, samarasini ko'rsatmoqda bu. Ko'ryapmiz, markaz eng so'nggi rusumdagi zamonaviy apparaturalar bilan jihozlangan. Aynan bu ham mana shu irsiy kasalliklarni ertaroq va aniq o'rganilishi, umuman tashxislash uchun xizmat qiladi. Bunaqa tekshiruvlar faqatgina viloyatda shu ona bola markazida amalga oshiriladi. Ko'plab irsiy va tug'ma nuqsonlarni aniqlashga amaliy jihatdan yordam beryapti desak, mubolag'a bo'lmaydi. Markaz xodimlari har bir tumanga biriktirilgan kuratorlar mavjud bo'lib, bunda har bitta tumanga oyda 2-3 martadan chiqiladi va o'sha joyda ayollar maslahatxonasi, onalar maktabiga bevosita targ'ibot, tashviqot ishlarini olib boramiz. Har bitta tumanda perinatal skrining kabinetlari mavjud bo'lib, unda bironta nuqson aniqlanadigan bo'lsa, aniq diagnoz tashxis qo'yish uchun markazga yo'naltiradi. Mazkur filial xavf omillari aniqlangan ayollarni tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi, ularni davolaydi hamda zarur hollarda respublika darajasidagi tibbiyot muassasalariga yo'naltiradi. Nikohlanuvchilar, homiladorlar va tug'ish yoshidagi ayollar chaqaloqlarni molekulyar tibbiy genetik tekshiruvlardan o'tkazadi. Irsiy kasalliklar aniqlangan bolalarni maxsus dori vositalari bilan ta'minlaydi. Istalmagan homiladorlikning oldini olish, sog'lom oilani rejalashtirish chora-tadbirlarini amalga oshiradi. Chaqaloqlar patologiyasi yoki chaqaloqlar reanimatsiyasi bo'limlarida birlashtirilgan tarzda keng ko'lamli xizmatlarni olib borish hamda so'nggi rusumdagi zamonaviy apparatlar yordamida muddatidan oldin 500 grammdan ortiq vaznda tug'ilgan chaqaloqlarning yashovchanlik darajasi 2 barobarga ortishiga, yiliga 8400 ta patologik tug'ruqlarni qabul qilish orqali onalar hayotini saqlab qolishga, viloyatda onalar va go'daklar o'limi hamda nogiron va tug'ma nuqson bilan tug'iluvchi chaqaloqlar sonining kamayishiga erishilmoqda. Neonatologiyadagi reanimatsiya bo'limida ishlaymiz. Endi bu bo'limga asosan og'ir chaqaloqlar bilan muddatidan oldin tug'ilgan chaqaloqlar ko'p keladi. Chaqaloqlarimizni og'ir holatdan chiqarish uchun ko'pgina apparaturalar berildi. Bu apparaturalardan bittasi mana baby terim deymiz biz buni. Bu issiqlik stoli, ya'ni fototerapiyasi mavjud bo'lib, o'sha chaqaloqqa ma'lum miqdorda sovqatmasligi uchun, gipotermiyaga tushmasligi uchun shunaqa babyterim apparatlari berildi. Biz mana shu chaqaloqlarni ham issiqligini ta'minlab beramiz. Agar fototerapiya kerak bo'lsa, biz yoqamiz, fototerapiyani ham oladi birgalikda. Ekstragenital kasalliklari bo'lgan onalar yoki bo'lmasa buyrak kasalliklari bilan keladi. Shu onalardan muddatdan oldin tug'ilgan chaqaloqlar yotadi. Onasidan ololmagan o'sha ozuqalarni biza mana reanimatsiya bo'limiga kelgandan keyin biz bularga
parenteral oziqlantirish ulaymiz, holatiga qarab ona sutini ham kam miqdorda beramiz. Bu chaqaloq 7 oylik tug'ilgan. Endi shu chaqalog'imizni kelgandan keyin birdaniga baholab biz mana shu baby terim apparatiga qo'ydik, chunki issiqligini saqlab beradi hamda parenteral oziqlanish ketyapti. Endi hozir holati yaxshi chaqaloqcham, to'g'ri? Holati yomon emas, o'rtacha davolanyapti. Hamma muolajalar qilinyapti. Kislorod kerak bo'lsa kislorodga ulaymiz. Ma'lum sabablarga ko'ra juda erta tug'ilish holatlari ham kuzatilgan. 500 grammlik chaqaloqni olib kelishdi. Shu darajada kichkinaki o'sha chaqaloqni vazni boshchasi, hattoki o'sha kislorod niqobini ichiga kirib ketadi. Murakkab bo'lgan mana shunday chaqaloqlarimizga ham bizlar CPAP apparati berilgan. CPAP apparati bilan biz shu chaqaloqlarimizni birdaniga puls oksimetr apparatimizda ulaymizda, qondagi kislorod miqdorini qarab, o'pkani yaxshi ochilishi uchun ularga kerakli o'sha reanimatsiya yordamini, tibbiy yordam ko'rsatamiz. Bu chaqaloqchamiz ham 34 haftalik chaqaloq, vazni 1750 gramm. Bu chaqaloqchamizni ham kuvezga qo'yganmiz, mana kuvez apparatiga. Muddatiga yetmay tug'ilgan chaqaloqlarimizni mana shunday qorong'ilikda saqlashimiz kerak. Kuvez apparati nimada bu? Bunda ma'lum miqdorda namlik saqlanadi va o'sha chaqaloqning harorati tushib ketmasligi uchun, haroratini neytral saqlab qolish uchun shu kuvez apparatimizga qo'yiladi chaqaloqcha. Endi bugungi kunda mana shu homilador ayollarda aynan muddati to'lmay turib tug'ilish holatlarining oldini olish uchun qanday jihatlarga e'tibor berishi zarur? Qanday tavsiyalar beryapsizlar? Toki homilador bo'la boshlagandan boshlab tug'ruq jarayonigacha shu ayollarimizni sog'lomlashtirish kerak. Bu ayollarimiz albatta skrining markazlariga o'zlari tekshirish uchun borishlari kerak. Qon analizlari olinishi kerak. Qanaqa ekstragenital kasalliklari bo'lsa, albatta davolanishi kerak. Muddatdan oldin tug'ilgan chaqaloqlarimiz ko'pincha o'pka patologiyasi bilan tug'iladi. O'shaning uchun shu ko'proq o'sha o'zini muddatiga yetish uchun o'sha ayollarimizni, onalarimizni tug'ruqqa tayyorlov bo'limlariga yotqizib, ularni davolashimiz kerak va o'sha narsalarga e'tibor berish kerak. Agar ayol kishi organizmi sog'lomlashtirilsa, bola ham o'z vaqtida tug'iladi. Bugungi kunda muddatdan oldingi tug'ilgan chaqaloqlarimiz ham, og'ir chaqaloqlarimiz ham yaratib berilgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar hisobidan yashash faoliyati yaxshilanib, onasi bilan birgalikda uyga javob berilyapti. Farzandim muddatidan oldin 30 haftaligida dunyoga keldi. Biz juda xavotirlandik, juda qo'rqdik. Prezidentimiz bizga yaratib bergan sharoitlardan juda ham mamnunmiz, juda ham xursandman. Chunki men kutmagandim farzandimni bu darajada sog'aytirib, yaxshi qilib olishdi. Umuman kutmagandik. Juda og'ir ahvolda dunyoga kelgandi farzandim. Kilogrammi ham rosa kam edi. Doktorlarimizning nazorati ostida farzandim juda yaxshi. Mana 2 haftadan buyon shu yerdamiz, javob beramiz deyishyapti. Farzandim bag'rimda, ona sutidan oziqlanyapti. Nasib qilsa niyat qildim, shu shifokorlarimizni ko'rib, farzandim ham yaxshi, yetuk shifokorlar bo'lib yetishsa, juda havas qildim bular hammalariga. Mazkur filialda bugungi kunda tug'ruq yoshidagi ayollarga asosan farzandlarini ko'krak suti bilan oziqlantirish borasida ham keng ko'lamli tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Zero, tabiiy oziqlantirish onalar uchun ham, go'daklar salomatligi uchun ham zarur jarayondir. Ko'krak suti bilan oziqlantirish chaqaloqlarimizni bu hozirgi kunda dolzarb masala hisoblanadi. Shuning uchun ko'proq bizga keladigan chaqaloqlarimizni u muddatiga tug'ilganmi, u muddatdan oldin tug'ilganmi, biz baribir ona sutidan mahrum qilmasligimiz kerak. Ona sutida immunoglobulinlar, yog'lar, uglevodlar, fermentlar borki, miya faoliyatini rivojlanishi uchun ona sutini ahamiyati juda ham katta. Hozir mana shu chaqaloqlarimizni biz nima uchun ona suti bilan boqishimiz kerak? Chunki o'sha immunoglobulinlar ona sutidagi hamma infeksion kasalliklarga qarshi kurashadi bola. Ya'ni infeksion kasalliklarni yuqtirib olmaydi. Allergik kasalliklar kamayapti.
ona sutini emgan bolada aqliy faoliyati, jismoniy faoliyati juda ham yaxshi rivojlanyapti. Shuning uchun biz chaqaloqlarimizga faqat muddatidan oldin tug'ilgan chaqaloqlarimizga ham ozgina 0,5 grammdan boshlab biz ona sutini berishimiz kerak. Hozirgi keladigan yosh onalarimiz bu haqda uncha ko'p ma'lumotga ega emas. Shuning uchun biz tibbiy xodimlar markazimizda onalarimiz o'z farzandlarini ona suti bilan oziqlantirish kerak to'g'risida biz maslahatlar, bukletlar berib boramiz. Ya'ni onalar ko'proq ma'lumotga ega bo'lishi kerak. Hozirgi kunda mana shu o'sha birinchi tug'uvchi ayollarimiz uncha ma'lumotga ega bo'lmaganligi uchun shifokorlarimiz ham, o'rta tibbiyot xodimlarimiz maslahatlar berishadi. Bundan tashqari mana bo'limlarimizda mana shunday bannerlar mana ilib qo'yibmiz. Tumanlarga borib ham ona sutini ahamiyati to'g'risida, afzalligi to'g'risida biz ma'ruzalar o'qib kelyapmiz. Ona sutida A vitamini bor. Mana shu A vitamini borligi sababli ham bolada ko'z kasalligi, ya'ni kseroftalmiya deydi, ko'z ko'rmaslik kasalligiga uchramaydi. Bundan tashqari ona sutida taurin moddasi bor. Taurin moddasi nima qiladi? O'sha miyadagi hujayralarni, ya'ni miyelin hujayralarini rivojlanishiga yordam beradi. Shuning uchun ham bolalarimiz maktab yoshiga yetganda aqliy faoliyati yaxshi bo'lib, mana darslarni yaxshi o'zlashtiradi. Shuning uchun ko'proq ona sutini emizish kerak deymiz. Bola tug'ilgandan boshlab dastlabki yarim soat ichida onasi bolasini oziqlanishi kerak to'g'risida biz ma'ruza o'qiymiz. O'sha 30 daqiqa ichida o'sha ona sutini olsa, chaqaloq undan ham yaxshi rivojlanadi. Respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliyot tibbiyot markazi Qashqadaryo filiali 2023-yil mana shu oktyabr oyidan o'z faoliyatini boshlagan edi. Onalik va bolalikni muhofaza qilish va mana shu 9 yoshdagi xotin-qizlarga tibbiyotning sifatli xizmat ko'rsatilishi hamda onalar o'limini va bolalar o'limini kamaytirish uchun faoliyat ko'rsatib kelyapti. Hozirgi kunda mana shu ona va bola markazi 22 haftadan 28 haftagacha bo'lgan chala chaqaloqlar hamda homilador ayollarga ekstragental kasalligi bor bo'lgan og'ir tug'ruqlarga olib keladigan muammoli ayollarni qabul qiladi va ularga tibbiy sifatli xizmat ko'rsatadi. 2024-yil yanvar oyidan boshlab mana hozirgi kungacha ona va bola markazimizda 10 mingga yaqin tug'ruq amalga oshirildi. Asosan ekstragental kasalligi bor bo'lgan ayollarni, og'ir holatda tug'ruq sodir bo'ladigan ayollarni qabul qilganimizda bunda 80% mana shunaqa patolog tug'ruqlarni qabul qilyapmiz. Markazimiz tashkil etilgandan boshlab bizda mana shu yuqori saviyali va sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Muddatdan oldingi tug'ruqlar sodir bo'lganda bizda mana shu kerakli bo'lgan barcha jihozlar bilan ta'minlangan. Belarus Respublikasida tibbiyot xodimlari kelib tug'ilgan og'ir chaqaloqlarga tibbiy yordam ko'rsatish uchun tajriba almashdik. Buning natijasi oldingi yillarga nisbatan bizda onalar o'limini kamayishi hamda bolalar o'limini kamaytirishga olib keldi. Mana yaqinda neonatolog vrachimiz Rossiya Federatsiyasiga o'z malakasini oshirib keldi. Bundan tashqari yana tibbiyot xodimlarini tayyorlash uchun nafaqat O'zbekistonda qolaversa, chet el bilan ham biz bog'liqlikni kuchaytirib, o'rta tibbiyot xodimlarini ham malakasini oshirishga erishyapmiz. Albatta, ushbu tibbiyot markazining bunyod etilishi respublika aholisining 10% istiqomat qiluvchi viloyat aholisi uchun katta qulaylik bo'ldi. Yaratib berilgan bu sharoit va imkoniyatlar albatta onalar va go'daklar salomatligini muhofaza qilish, sog'lom va barkamol elu yurt rivoji uchun munosib hissa qo'shadigan kelajak avlodni voyaga yetkazish uchun xizmat qiladi. Zero sog'lom ona va bola kelajak tayanchidir deb bejiz aytilmagan. Albatta, dunyoga kelgan har bir go'dak yurti rivoji uchun xizmat qiladigan, onalari qalbini quvonchga, otalari qalbini esa g'ururga, faxr va iftixorga to'ldiradigan, xonadonlarga fayz va quvonch ulashadigan sog'lom, barkamol insonlar bo'lib voyaga yetsin deymiz.